assalomu alaykum leders jamoasi tomonidan tayyorlanuvchi animatsion ko'rinishdagi handwritten. manbalardan foydalanish uchun jamoaning youtube sahifasiga obuna bo'lishingiz talab etiladi hamda videolardan boxabar bo'lish uchun videolar youtube sahifasiga joylanganlik ekinini sizga xabar beruvchi qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishingiz talab etiladi albatta ushbu manbalarni ulashishni unutmang hozir siz bilan birgalikda ingliz tili olamida eng muhim bo'lgan ingliz tilida ega va kesim munosabatini ko'rib chiqamiz albatta bu mavzu boshlang'ich darajadagi o'rganuvchilar uchun tayyorlanyapti lekin advanse darajadagi talabalar uchun ham albatta foydali bo'ladi degan umiddamiz bilimlarni takrorlab olish uchun keling biz birinchi galda ega va kesim munosabatini bilishdan avval normal gap tuzilishini eslab olsak s plas pi plas o bularning kengaytmasi s subject, ya'ni ega p predicate, ya'ni kesim o objektiv ya'ni ikkinchi darajali bo'laklar demak bizda de shunday xulosa kelib chiqadiki sabjekt hamda predicate, bu birinchi darajali bo'laklar va biz aynan shularga e'tibor qaratishimiz kerak sabjekt hamda predikatening moslashmasini to'g'ri qo'ya olsak gapni shakllantirishimiz bizga qiyinchilik tug'dirmaydi shu sababdan ham aynan ega va e kesimni birinchi darajali gap bo'laklari deb olishimiz kerak bo'ladi keyingi sahifada davom ettiramiz endi biz eng sodda gap tuzilishiga ega bo'lgan e ot isimli gaplarni shakllantirish uchun tbdn foydalanamiz albatta davomli zamonlarni shakllantirish uchun ham tbning tarjimasi bo'lmoq degan ma'noni bildirib bizga ikkita muhim ma'lumotni namoyon etib beradi bu ma'lumotlardan qanday foydalana olamiz va u ma'lumotlar qaysi ekanini hozir sizga tanishtirib o'tamiz birinchi galda ikkita ma'lumotni ko'rib chiqishimizni belgilab olsak b bu ingliz tili olamida eng muhim bo'lgan va fundament beruvchi mavzulardan biri uning mohiyatini anglasangiz siz zamon haqidagi tushunchalarga kengroq qaray olasiz va ikkinchi muhim ma'lumotni berish xususiyati bu aynan shaxs aynan tubining shakllarini shaxs va zamonda to'g'ri qo'llay olishni bilishingiz kerak esdan chiqarmang bu juda muhim hisoblanadi endi zamon bo'yicha ko'rsak tubining zamon kesimidagi qo'llanish vaziyatlarini bilishdan avval biz keling bir diagramma yasab olamiz o'rtadagi chiziq bu hozirgi zamonni anglatsa undan avvalgi va undan keyingi qismlarni chizib oldik bizda o'tgan bu past zamon hisoblansa hozirgi zamon aynan biz turgan zamon bu present zamon deb ataladi va kelishi mumkin bo'lgan bu kelasi zamon bu future zamon deb ataladi endi bu zamonlarda to be ning kelish shakllarini ko'rib chiqsak o'tgan zamonda biz ning was were shakllaridan foydalansak hozirgi zamonda bo'lsa biz ning am is are shaklidan foydalanamiz kelasi zamon shakli esa bizda will keling buni ham yozib qo'ysak will shakldan foydalanamiz endi shaxsni ifodalaydi dedik ya'ni person. Person. shaxsni ifodalashiga ko'ra zamonlarni keltirib olamiz avval biz avval o'rgandik zamonni ifodalaydi dedik ana shu zamonlar o'ziga qaysi shaxslarni biriktira oladi avval zamon shaxsni biriktirishini so'ng shaxs zamonni biriktirishini ko'rib o'tamiz was o'tgan zamon o'ziga i he she itni biriktirishi mumkin war we u zeyni biriktirishi mumkin endi hozirgi zamonda keluvchi am tubi shakli bu o'ziga faqatgina ayni biriktiradi is keyingi shakli bu uchinchi shaxs birlik hi shi itni biriktiradi va mana shu shaklga ehtiyotkorroq bo'lasiz chunki juda ko'pchilikni qiynab qo'yuvchi shakl mana shu he shi it ya'ni is shakli ar bu vi u ya'ni ko'plik shaklini oluvchi to be hozirgi zamon will esa barcha shaxsni o'ziga biriktiradi i he she it vi u ay e'tiborli bo'lasiz aynan bular ya'ni keltirgan kishilik olmoshlari va ularga teng kuruvh so'zlarni to'g'ri tanlay olsangiz sizning gapingiz to'g'ri shakllanadi shaxsi ya'ni shaxsi zamon kelishuvini shaxsi tubiy kelishuvini yana bir boshqa diagramma asosida ko'rib chiqsak iy birinchi shaxs hi shi it uchinchi shaxs birlik hi bolalar uchun u shi qizlar uchun u it jonsiz narsalar uchun we biz you siz yoki sizlar ma'nosida ham keladi they ular ma'nosida ayga hozirgi zamonda aynan biz iyga doimo mni biriktiramiz keling trelkalarni hizib osakda iga mni biriktiramiz hi shi itga esa uchinchi shaxs birlikda biz isni biriktiramiz adashtirib yubormaslik kerak buni ko'plik shaklda esa orni biriktiramiz hozirgi zamon uchun endi bizdagi birlik i he she it past ya'ni o'tgan zamonda was ni o'ziga biriktirar edi we u they esa bizda were ni o'ziga biriktiradi o'tgan zamonda va bularning barcha shakllari kelasi zamonda tubining bir xil formasi ya'ni will formasini biriktiradi sizga aytilayotgan shu ma'lumotlarni albatta o'zingiz uchun no ya'ni konspekt qilib olsangiz belgilab olsangiz albatta foydali bo'ladi chilik olmoshlariga teng keluvchi so'zlar birinchi shaxs ikkinchi shaxs uchinchi shaxs va bularning birlik va ko'plik shakllarini ko'rsak birlik shaxs birinchi shaxs bu iy va unga teng keluvchi so'z faqat iy ko'plikda vi bunga teng keluvchi so'zlar i and uch nuqta kimdir ikkinchi shaxs yu unga teng keluvchi birlikda yu ko'plikda esa yu you and ya'na somebody uchinchi shaxs birlikda he she it undan so'ng vergul qo'ydik theyga ham vergul qo'ydik bularni alohida to'xtalib o'tamiz chunki bular bir biriga aylana olishi mumkin va juda ehtiyot bo'lasiz uchinchi shaxsni topishda uchinchi shaxsga teng keluvchi so'zlarni topishda aniqroq aytsak my your his her his o'g'il bola her qiz bola our their, bular hi o'rnida ham uch nuqtaning kelishiga ko'ra shi o'rnida ham va ze o'rnida ham kelishi mumkin hi o'rnida kelishi bizda aynan erkak kishi bo'lgan holata yoki o'g'il bolaga xos bo'lgan holatlarda kim ekan Masalan, aka ota kabi holatlarda va birlikda kelsa bu hi o'rniga teng bo'ladi mana shulardan so'ng kelgan uch nuqta ayollarga xos bo'lsa bu she o'rnida keladi ko'plikda kelsa bu they o'rinda keladi misol uchun her uncle amaki her aunt ya'ni uning amakisi keyingisi uning xolasi her uncles uning amakilari uch nuqta bilan keltirilgan bizdagi tegishli olmoslarni mana bu my your his her our their mana shularni birgalikda yozing alohida ajratmang bular birgalikda he she they ar itga teng bo'ladi itga teng bo'lishi mana shularga sing ya'ni narsa birlikdagi otni birlashtirsak biz bunda itni hosil qilamiz esdan chiqarmang birgalikda hammasi keyin itga teng bo'ladi shu sababdan avval ularni yozib undan so'ng predikatni tanlash kerak bu juda muhim keyingi itni o'rniga keluvchi so'z to'g'ri keluvchi so'z uch nuqta of vergul of bizda o'zidan keyin kelayotgan mana shu vergul o'rndigi so'ziga ning qo'shimchasini bergan holatda qo'shiladi ning undan avvalgi offdan avvalgi bizdagi uch esa ningdan keyingi sohaga o'z o'rnida qo'shiladi ya'ni uchverguldan keyingi qismga tegishli ekanini bildiradi uch vergulga u tegishli mana shu uchta qismning qanday munosabatda birikishini yaxshilab tushunib oling bu juda muhim eng ko'p foydalanuvchi so'zlar qatoriga kiradi bu misol uchun shu yerdi tarjima qilsak vergulning nuqtasi degan tarjima beradi yaxshilab tahlil qilib oling endi biz gap shakllantirish oddiy gaplarni shakllantirish a b c a da sabjektni o'zini yozasiz b d sabjektga tubni moslaysiz zamon va shaxsda c da shu moslangan shaxs va zamonga obyektiv qo'shasiz natijada umumiy formula subjekt to be plas objektiv shakli hosil bo'ldi buni yaxshilab e'tiborga olasiz ya'ni dastlab eni yozib oling subjektni o'zini unga to be ni shaxs va zamonga moslang undan so'ng unga obyektiv biriktiring Obyektivni qanday biriktiramiz desangiz bizning kanalda keltirgan ushbu jadval yoki shu videoda keltirgan jadval asosida biriktirasiz yosh kasbkor narx vaqt hissiy va umumiy holat millat ranglar umumiy hislat sifat va mavjudlik qayerdadir joylashish ya'ni pozitsiya yoki lokatsiya holatida ushbu ma'lumotlarga juda ehtiyotkor bo'lasiz siz uchun odkiy sivna gaplarni shakllantirishda juda ko'makchi vazifasini bajarishi mumkin juda yaxshi o'rinda keling bularga misol keltirsak a sabjekt b a plyus sabjekt s ya'ni c b plus objective. Şimdi mesela A'ya cars of my company. Yani benim kampanyanın masinaları. Bu ne mi getirin desek? They geteğin. Çünkü cars böyle Cars of my company. Yani bu they getirin bölgen için war ve are'nı koyuşumuz mümkün. Biz. Şimdi cars of my company. War unga sifat qo'shamiz old uning sifatini bildiryapti bundan avvalgi jadvaldagi cars of my company were old gap shakllandi o'zingiz ham gaplar shakllantiring